Beshik to'ylarga kelinglar, yana yerga beshik to'rbaslariga kelinglar. Xo'sh kelibsizlar. Marhamat. Avvalo bu jonimizga gul keladi. Bu jonimizga sovg'ani beramiz. Marhamat. Umringiz uzoq bo'lsin. Mana shunday kunlarga bosh bo'lib turganingiz o'zi baxt. Bu jonimizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Kelin kuyovlar tomonidan chiroyli mana shu guldastalarni qabul qilasiz. Olqishlab qo'yamiz. Umri uzoq bo'lsin onaxoningizni. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Mana shunday yaxshi kunlarga bosh bo'lib.